Assalomu alaykum, hurmatli aziz talabalar. Bugungi menejment nazariyasi fanidan navbatdagi mavzumiz menejment tizimida menejerlar faoliyatini tashkil etish deb nomlanadi. Bu mavzuni yoritishda quyidagi rejalarni maqsad qilib oldik. Birinchisi, menejment tizimida menejerlar faoliyatini tashkil etish. İkinci, menejerlar mehnatini taqsimlash yo'llari. Üçüncü, boshqaruv xodimlari mehnatini maqbullashtirish deb ataladi. Bu mavzuni yoritishda biz quyidagi tayanch iboralarni keltirdik. Aziz talabalar, demak, prezentatsiyada bu tayanch iboralarga albatta e'tibor berasiz. Uning mazmun mohiyatlari bizning keyingi slaydlarimizda mazmunlari ochib beriladi. Hop. Birinchi rejamiz demak, menejment tizimida menejerlar faoliyatini tashkil etish. Aziz talabalar, sizning e'tiboringizga doimo bir narsani aytib kelaman. O'qigan, bilgan nazariy tushunchalaringizni doimo siz o'zingizni boshqarish nuqtai nazaridan idrok etib borishingiz kerak. Ya'ni uning mazmun mohiyatini tushunib olishingiz kerak. Buni albatta eslab qolishimiz lozim bo'ladi. Albatta, biz olgan nazariy tushunchalarni, bilimlarni amaliyotda, nazariyada qo'llay olmasak, u holatda uning foydasiz ekanligi kelib chiqadi. Xo'p, menejer faoliyati dedik. Avvalambor, bu nima o'zi? Qanday tushuncha? Menejer faoliyati ijtimoiy ishlab chiqarishning o'ziga xos tarkibiy qismlari sifatida qaraladi. Menejer faoliyatining asosiy faoliyati korxonada yo'lga qo'yilgan mahsulot ishlab chiqaruvchilarning faoliyatining ajralmas qismi sifatida qaraladi. Menejer faoliyati ishlab chiqarish natijalariga sezilarli ta'sir ko'rsatuvchi va boshqaruv funksiyalarini tezkor ravishda amalga oshirib boruvchi xatti-harakatlar jamlanmasidan tizimlardan iborat hisoblanadi. Menejer albatta bu faoliyat, bu qandaydir jarayonlarni boshqaradi. Bunda bu boshqarish jarayoni, bu faoliyat qanday baholanadi degan o'z-o'zidan tabiiy savol kelib chiqadi. Albatta, inson menejer bu insonlarni boshqaradi. Insonlar esa ishlab chiqarish vositalarini boshqarar ekan, u holatda menejer faoliyati ishlab chiqarish ko'rsatkichlarida kuzatiladigan o'zgarishlar asosidagina baholanadi. Mana shunga juda ham bir mantiqiy e'tibor mazmuniga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Menejer mehnatini tashkil etish masalasi. Menejer mehnatini tashkil etishda boshqaruv apparatidagi har bir ijrochining ishi cheklangan va nisbatan bir turda bo'lishiga erishish talab etiladi. Bu mehnat unumdorligi tushunchasi bilan bog'liq albatta. Menejer mehnatini samarali tashkil etish va shu orqali korxona boshqaruv tizimini rivojlantirish korxonaning umumiy samaradorlik ko'rsatkichlarini o'zida aks ettiradi va unga baho beriladi. Boshqaruv bu juda ham ko'p qirrali tushuncha. Buni sizga oldingi darslarimizda ham e'tiboringizni tortganmiz. Boshqaruv tushunchasi, demak, boshqaruvchi ta'siriga ta'rif berish uchungina qo'llaniladi. Demak, boshqarish deganda albatta bu yerda biz boshqaruv ta'sirini, ichki ta'sir va tashqi ta'sirlarini bu yerda mazmunan bilib olishimiz kerak. Avvalambor, demak, menejer deganda biz rahbarni yoki boshqaruvchini ko'z oldimizga keltiramiz. Qanday rahbarni va qanday boshqaruvchini? Albatta, ular maxsus tayyorgarlik ko'rgan, boshqarishning sir asorlarini, qonun-qoidalarini chuqur biluvchi malakali mutaxassislarni tushunamiz. Menejerlar demak, bu yollanma ishchilar hisoblanadi, yollanma xodimlar hisoblanadi. Mana shu nuqtai nazardan biz menejerlar faoliyatini, demak, tashkil etishning nazariy tushunchalarini birinchi reja bo'yicha yakunlaymiz. Ikkinchi rejamiz demak, menejerlar mehnatini taqsimlash yo'llari. Eng muhim tushunchalardan biri va ishlar faoliyatdan biri albatta mehnatni taqsimlash hisoblanadi. Chunki mehnatni to'g'ri taqsimlay olgandagina natija bo'ladi. Natija bo'lgandagina samara yuqori bo'ladi. Demak, bu borib-borib insonning turmush tarzini yaxshilashga xizmat qiladi. Umuman olganda, menejerlar mehnatini taqsimlash
da biz ikkita asosiy taqsimlash yo'llariga e'tiborni qaratamiz. Birinchisi ijtimoiy mehnat taqsimoti hamda menejer mehnati taqsimoti tushunchalaridir. Bu yerda demak, ikkinchisi menejment samaradorligini oshirishga muhim omil hisoblanadi. Chunki ijtimoiy mehnat taqsimotining fundamentida, negizida albatta menejerlar mehnati taqsimoti muhim rol o'ynaydi. Menejerlar mehnatning taqsimlash turlarini umumiy nazariy manbalarga asoslanib, ularni chuqur o'rgangan holatda quyidagi turlarni keltirib o'tishni biz muvofiq deb topdik. Birinchi turi demak, tartibiy yoki iyerarxik deb nomlanadi. Ikkinchisi demak, funksional taqsimlash, uchinchisi texnologik taqsimlash va keyingisi professional taqsimlash, keyingisi xodimlarning malakasiga hamda xodimlarning lavozimi nuqtai nazardan taqsimlash turlarini aytib o'tish lozim. Bularni chuqur mazmun mohiyatlarini albatta siz ta'lim texnologiyalarini ishga solgan holatda amaliy darslarda qo'shimcha demak vazifalarni bajarib o'tasiz. Shunday qilib, malakali menejerlarning mehnatini 3ta turini taqsimlashning 3ta turini keltirib o'tishimiz mumkin. Tarkibiy, iyerarxik, ikkinchisi funksional va texnologik. Biz quyida keyingi slaytlarimizda mana shu taqsimlash turlarini har biriga alohida-alohida to'xtalib o'tamiz. Shulardan demak, birinchisi mehnatni tarkibiy taqsimlash. Mehnatning tarkibiy bo'linishi tashkiliy tuzilma nuqtai nazardan, ko'lami nuqtai nazardan, faoliyati sohasi nuqtai nazardan, tarmoq yoki hududiy a'zoligi kabi boshqariladigan obyektning o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqqan holatda taqsimlashimiz mumkin. Tashkilotda menejerlar mehnatini tarkibiy taqsimlashda biz asosan vertikal taqsimlashga hamda gorizontal taqsimlashga alohida biz e'tiborimizni qaratishimiz kerak. Endi savol tug'ilishi mumkin sizda. Demak, mehnatni vertikal taqsimlashda nimalarga e'tibor berish kerak? Bu, demak, darajalar nuqtai bo'yicha oliy, o'rta yoki birinchi pastki qadam ko'rinishidagi daraja lavozimlarini inobatga olgan holatda taqsimlangan mehnat, demak, vertikal taqsimlash deyiladi. Funksiyalar quyi tizimlar bo'yicha mehnatning gorizontal taqsimlanishida esa marketing nuqtai nazaridan, ishlab chiqarish nuqtai nazaridan, xodimlar nuqtai nazaridan, innovatsiya, moliyaviy boshqarish nuqtai nazaridan hisobga xususiyatlarini hisobga olgan holatda taqsimlash bu gorizontal taqsimlash deyiladi. Ikkinchi, mehnatni funksional taqsimlash. Menejerlarning mehnat faoliyatining mazmuni rejalashtirish, tashkil etish, rag'batlantirish, nazorat qilish va boshqalar bilan bog'liq bir xil turdagi ishlarni ifodalovchi vazifalar tashkil etiladi. Bu aslida bunday funksiyalarning barchasi boshqaruv jarayonining mazmunini tashkil qilinadigan umumiy funksiyalar deb ataladi. Mehnatning funksional taqsimlanishi nima? Bu butun boshqaruv jarayoni uchun mas'ul bo'lgan mutaxassis menejerlarning tarkibini o'z ichiga oladi. Ushbu menejerlarning bosh menejer deb ham atash mumkin. Uning asosiy vazifasi tashkilotning albatta butunligiga asoslanadi. Ya'ni tashkilotning butunligiga asoslanadi. Uchinchi, mehnatni taqsimlashning texnologik holati. Boshqarish jarayonida menejerlarning roli bo'yicha mehnatni taqsimlash texnologik taqsimlash deb ataladi. U bajarilgan ishlarning tabiati va murakkabligini, shuningdek, ish uchun javobgarlik darajasini hisobga olgan holatda amalga oshiriladi. Ushbu mezonlarga ko'ra boshqaruv apparati tarkibidagi xodimlarning toifasini rahbarlar, mutaxassislar yoki oddiy xodimlar deb turlarga ajratishimiz mumkin. Menejer atamasi quyidagilarga nisbatan qo'llaniladi, amaliy qo'llaniladi. Demak, ayrim bo'linmalar, mana bu yerda keltirganimiz bularni ham, rahbarga bo'ysunuvchilarga nisbatan,
zamanavi usullar asosida ishni tashkil etuvchi har qanday darajadagi ma'muriyatlarga nisbatan ko'rinishda, demak, amaliy qo'llanishimiz mumkin. Rahbarlik lavozimlarini tasniflash 3 ta nuqtai nazardan qaraymiz bunda ham. Korxonalar rahbarlari, ta'lim muassasalari rahbarlari, xizmat yoki bo'limlar rahbarlari. Bu oddiy o'sha quyi pog'onadan to bo'limlar bosh mutaxassis muzur nuqtai nazardan olmadigan, demak, lavozimlar nuqtai nazardan qarashimiz mumkin. Mavzumuzning, demak, 3-chi rejasi boshqaruv apparati mehnatini maqbullashtirish deb ataladi. Menejment mehnati faoliyati ish vaqtining katta qismi hujjatlar bilan ishlashga sarflanar ekan. Bu o'sha xalqaro kuzatuvlar natijasiga ko'ra. Shu sababli hujjatlar almashuvini doimo takomillashtirib borishimiz lozim. Menejer mehnatini takomillashtirishning muhim yo'nalishi ish joyini maqbul tashkil etish va eng avvalo mehnat xususiyatlarini bo'linmalarning o'zaro aloqasini ishlar muhimligini hisobga olgan holda joylashtirishni inobatga olish lozim. Albatta, bu yerda menejer mehnatining yuqori darajasi eng ko'p vaqti, demak, hujjatlar bilan ishlashga qaratilgan ekan. Albatta, hujjatlar bilan ishlanganda unda, demak, menejerning qanchalik darajada ma'naviyatli yoki madaniyatli ekanligini bu yerda ajratib ko'rsatish mumkin. Boshqaruv apparati mehnati uchun sanitar gigiyena me'yorlari, temperatura, namlik, yorug'lik me'yorlari, shovqin darajasi, shuningdek mehnat va dam olish tartiblarini hisobga olgan holda sharoit yaratish muhim hisoblanadi. Chunki bu yerda faoliyat jarayonida inson ish obyektlari va vositalar bilan shuningdek maqsadga erishish uchun atrof muhit bilan o'zaro ta'sir qiladi. Albatta, bu yerda biz o'sha menejer faoliyatini mehnatni taqsimlash jarayonlarida biz yuqoridagi oddiy bo'lsa-da ko'rsatkichlarga biz inobatga olishimiz kerak va shuni qoida sifatida, tamoyil sifatida qabul qilishimiz kerak. Shunday qilib, demak, boshqaruv faoliyati tarkibida 7 ta asosiy element mavjud ekan. Va mana shu manbalarga asoslangan holatda shu 7 ta alohida elementni ajratib ko'rsatish mumkin. Birinchisi, alohida faoliyat bilan ta'minlangan obyektlar qaysiki boshqa shaxslar faoliyatiga, obyektga, atrof muhit sharoitlariga yo'naltirilgan faoliyatga ega bo'lgan subyektlar nuqtai nazardan qarash mumkin ekan. Ikkinchisi, faol obyektga yo'naltirilgan predmet nuqtai nazardan qarash mumkin. Uchinchisi, maqsad taxmin qilingan, xohlagan natija nuqtai nazardan qarash mumkin. To'rtinchisi, mehnat vositasi. Albatta, o'sha mehnat vositasi bu muhim tushuncha hisoblanadi. U maqsadga, muddaoga erishish uchun asosiy vosita hisoblanadi. Va 5-inchisi, obyektga ta'sir qilish jarayonlari. Biz o'sha obyektni boshqaramiz. Obyektni, demak, samarali harakat qildirishga undaymiz. Bunday paytlarda albatta bu yerdagi ichki va tashqi jarayonlarga biz albatta to'xtalib o'tishimiz kerak. 6-inchisi, faoliyat amalga oshirilayotgan joyda jami vositalar hamda shart-sharoitlar. Albatta, har bitta xodim ishlayotgan joydagi shart-sharoitlar qanchalik darajada shaffof, qulay va unga yoqimli bo'lsa, u holatdagina samara bo'ladi. U holatdagina natija bo'ladi. U holatdagina u berilib ishlaydi. Bu yerda kadrlarning qo'nimsizligi degan ko'rsatkich albatta yuqori bo'ladi. Va oxirgi 7-inchisi, natijada bu ta'sirning haqiqiy mahsuloti shaxsning maqsadga mos kelgan, mumkin bo'lgan, ayrim hollarda mos kelmaydigan faoliyati natijasidagina olingan narsalar, predmetlar bo'lishi mumkin. Xo'p, albatta biz yuqoridagi faol menejer faoliyatini tashkil etayotganda biz qaytarish bo'lsa-da ham o'sha mehnat unumdorligi degan tushunchaga bir to'xtalib o'tishimiz mumkin. Albatta, talabalar, bu sizga yangi tushuncha emas. Shunday bo'lsa ham mehnat unumdorligiga qanday omillar ta'sir ko'rsatadi? U nimalarga bog'liq o'zi? Bu yerda birinchi navbatda psixologik omillar, xodimlar va rahbar, shuningdek xodimlar o'rtasidagi o'zaro munosabatlar ham katta ta'sir ko'rsatadi. Ularning mana kayfiyati, mehnatga bo'lgan faolligi, mehnat natijalari bu omillarga esa o'zaro juda ham katta darajada, yuqori darajada bog'liq bo'ladi.
boshqaruvning samaradorligi. Albatta mehnat unumdorligi yuqori darajada bo'lgandan keyin albatta boshqaruv samaradorligiga albatta bu ta'sir qiladi. Asosan rahbar o'z faoliyatini qanchalik muvaffaqiyatli bajarishi bilan bog'liq bo'ladi bu. Hozirgi davr menejmenti, ya'ni zamonaviy menejer mehnat va boshqaruvni tashkil etishning yangi ilmiy texnikaviy yechimlari, usullarini qo'llash, ishlab chiqarish imkoniyatlarini iqtisodiy ravishda kengaytirish lozim bo'ladi. Menejerlar demak faoliyatining turli tuman yig'ilishlarda muhim o'rin egallab, ularning ish vaqtining demak 77% sarf bo'lar ekan. Buni aytib o'tdik. Lekin shu sababli yig'ilishlardan to'g'ri tashkil etish uchun quyidagilarga alohida e'tiborni qaratish lozim bo'ladi. Ya'ni yig'ilishda ko'riladigan masala faqat jamoat tomonidan hal etiladigan muammodan iborat bo'lishi. Bu muammo bitta yig'ilish davomida hal iloji boricha hal bo'lishi lozimligini, yig'ilish qatnashchilari muhokama etilayotgan muammo bo'yicha yetarli tajriba va bilimlarga ega bo'lish kerakligi yoki yig'ilishda ko'riladigan masalalar mavzusi qatnashchilarga ular tayyorgarlik ko'rish vaqtiga ega bo'lishlari uchun eng avvaldan e'lon qilingan bo'lishi lozim. Yig'ilish o'tkaziladigan sana, vaqti, joyi avvaldan ko'rsatilgan bo'lishi lozim. Chunki ular qatnashchilar o'z ish vaqtlarini rejalashtirishlari kerak bo'ladi. Hurmatli talabalar, bugungi mavzumizni qisqacha mazmuni shundan iborat. Qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, Toshkent Davlat Agrar Universitetining rasmiy saytlari orqali murojaat qilishlaringiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.